Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلص لرم. بجن قرآن ترتيل درس لجنين 13 درسنا أرغنمز. بو درس لبز دال تا و طا حرف لر خصوص ده تخت لمز. Hamda dal, ta va to undoshlari bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'zlar va atamalar quyidagilar: til oldi yuzasi, milk, hams, itboq, infitoh, jahr. Dal, ta va to harflari. Dal harfi biz o'rgangan harflarga qiyoslaydigan bo'lsak, ro harfiga o'xshab ketadi, faqat undan farqi ro harfi yotiqroq yozilsa, dal harfi tikroq yoziladi va bukikroq shaklda yoziladi va bu harfning asosiy qismi satrning ustiga yoziladi. Ta harfi barcha holatlarda oldingi darsda o'rganganimiz fa harfi bilan bir xil u bilan shakldosh bir xil tuslanadi. Faqat nuqtasi bittaga kamligi bilan undan farqlanib turadi. To harfi sod harfining bosh qismini eslatadi. Faqat sod harfining satr osti qismi yarim doira shaklda yozilar edi. To harfida esa ana o'shanda qo'shimchasi shaklning ustiga tik alif shaklida yoziladi. Mana shu bilan to harfi sod harfidan ajralib turadi. To harfi o'zidan oldingi va keyingi harflarga bir-ikki oladi va u birikish jarayonida deyarli o'zgarish olmaydi. Turli shakllar bilan ifodalanayotgan ushbu 3 harfning nutq tovushlari bir mahrajdan hosil bo'ladi. Bular dal, ta va to undoshlari hisoblanadi. Bu 3 undoshning oldingi ikkitasi dal va ta undoshlari o'zbek tilida muqobiliga ega, ammo to undoshi arab tiliga xos tovushlardan sanaladi. Dal undoshi til uch yuzasini kurak tishlar milkiga qattiq urush bilan talaffuz etiladi. Ya'ni mana suratda ko'rganingizdek, tilning uch yuzasi kulak tishlarining milkiga uriladi. Aynan milkka, milkning ham o'sha tishga tutash joyiga uriladi. Eng pastki qismiga, tishga tutashayotgan joyiga uriladi. Mana shu bilan dal undoshi talaffuz etiladi va bu urilish nihoyatda qattiq, keskin bo'lgani uchun dal undoshi jarangli hosil bo'ladi. Dal undoshi doimo tiniq, aniq aytilishi kerak. U o'zbek tilidagi singari tilashib ketmaydi. Masalan, jarangsizlashib t undoshiga ma'noda aytilmaydi. Misol uchun baland so'zi baland. Qand so'zini qand deb aytishimiz bor. Biz o'rganayotgan dal undoshda bunday hodisa hech qachon ro'y bermaydi. U doimo tiniq, aniq dal undoshi shaklida aytilishi lozim. Shuningdek, bu undoshni sirg'altirib aytish ham xato. Masalan, da da, ad, ad. Bu ham xato. Chunki dal undoshi qalqala undoshlaridan, uning talaffuzida masalan sokin bo'lganida albatta qalqala qilishni unutmaslik kerak. Ad, qod mana shu shaklda doimo qalqala bilan aytish kerak. Harakatli aytilganda ham da deb emas, da, da, du shaklida sirg'altirmay aniq aytish lozim. Endi dal undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 24-chi mashq. Da, di,
Du. Adı. İdi. Udı. Fedi. Def. Dif. Duf. Dem. Rade. Zide. Dersu. Bedevi. Duhnu. Dehru. Kebid. De'bu. Edebu. Ebedu. Dalu. Dinu. Adabu. Duyunu. Abjadu. Şehidu. Kadiru. Hudhud. Sadadana. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takrorlaymiz. Da. Di. Du. Adi. Idi. Udi. Fadi. Daf. Dif. Duf. Dem. Radi. Zidi. Darsu. Bedevi. Duhnu. Dehru. Kebid. De'bu. Edebu. Ebedu. Dalu. Dinu. Adabu. Duyunu. Abjadu. Şehidu. Kadiru. Hudhud. Sadadana. Ta undoshi. Ta undoshi til uch yuzasini kurak tishlar milkiga urish bilan hosil bo'ladi. Ya'ni ta undoshi ham aynan dal bilan makhrajdosh bitta joydan chiqadi. Til uch yuzasini kurak tishlar milkiga urish bilan aytiladi. Faqat ta undoshida havo oqimi to'siqqa uchramaydi. Ya'ni havo oqimi bo'g'ilmaydi. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, ta undoshi jarangsiz, dal esa jarangli. Ta ana o'sha jarangsizligi bilan o'z makhrajdoshi dal undoshidan farqli aytiladi. Shu bois ta undoshning talaffuzida havo oqib o'tishi to'silmasligi, havo oqimi to'silmasligini ta'minlash uchun ta undoshi sokin holatida kelganda
dimlangan havoni qo'yib yuborishga to'g'ri keladi. Harakatli bo'lganida shundoq ham havo oqimi to'silmasdan, bo'g'ilmasdan tashqariga chiqib ketadi. Masalan, ta, ti, tu deganda. Lekin sokin aytilsa, masalan, at, at, at agar e'tibor berilsa, mana at, at, at havo oqimi to'silib qoladi. Bunda esa tovush eshitilmay qoladi. O'sha havo oqimini, dimlangan havo oqimini qo'yib yuborish uchun esa ozgina kuch bilan, demak, talaffuz ketidan tilni tishdan tilni tanglaydan, milkdan ajratib olish kerak. Shunda dimlangan havo chiqib ketadi. Mana shu bilan ta undoshi to'liq hosil bo'ladi va eshitiladi. Shu jihatdan u kaf undoshiga o'xshab ketadi. Ya'ni kaf undoshida ham esingizda bo'lsa, xuddi mana shu hodisa bor. Harakatli bo'lganida undagi havo oqimi erkin o'tib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi, lekin sokin holatida aytilganda til bilan milkning to'qnashuvi natijasida havo oqimi dimlanib qoladi va uni biroz kuch bilan qo'yib yuborishga to'g'ri keladi. Misol uchun mana at, at. Lekin mana shu sifatni, ya'ni hams deyib, hams deymiz bu sifatni. Mana shu sifatni ijro qilishda ko'pchilikda xato holat uchrab turadi. Misol uchun at degan talaffuz o'rniga uni rus tilidagi t undoshiga, tovushiga o'xshatib aytib yuborish holati ko'p uchraydi. Kuvirat, kuvirat, suvirat, tutsila qilib talaffuz qilishadi ba'zilar. Bu juda ham xato, nihoyatda qo'pol xato hisoblanadi. Ta'ning bu hams degan sifatini ijro qilishda mahraj o'zgarmasligi kerak, sifatlar o'zgarmasligi kerak. Faqat dimlangan havo oqimini qo'yib yuborilsa bo'ldi. Bu esa biz yuqorida eslaganimizdek mana shu suratda at, at mana shu suratda ado etiladi. Dal va ta undoshlarining talaffuzida ularni o'z mahrajidan aytishning ahamiyati katta. Ya'ni yuqoriroqdan tanglay oldidan aytiladigan bo'lsa, ular biz o'rganayotgan tarzda tiniq, aniq aytilmay qolish ehtimoli yuqori. Shuning uchun tilning holatini bu undoshlarning talaffuzida yana ham his qilishga harakat qilish lozim. Ta undoshning talaffuzida sodir bo'ladigan xatolardan biri uni harakatli holatida ham haligi aytganimizdek urg'u bilan havo oqimini chiqarishga harakat qilib talaffuz qilish holati hisoblanadi. Masalan, ta, ta, tu, tu sirg'altirib, ortiqcha sirg'altirib. Bu xato hisoblanadi, balki bunda ta, ti, tu tarzida oddiy aytilishi kerak. U haligi ham sifatini ijro etishda urg'u bilan harakat qilish esa faqat sokin ta'ga xos hisoblanadi. Endi ta undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. Mana navbatdagi mashqni o'qib chiqamiz. 25-chi mashq. Ta, ti, tu, at, it, ut, rot, tar, tir, tur, mut, ten, تمر تارير ترؤو بيت تين
هبت تبوك أمرت أمرتي تأويل تراويح تأسيس كتبتم مسترشدون مستكبرون. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takrorlaymiz. Ta ti tu et it ut rot tar tir tur مت تن تمر ترير ترقو بيت تين هبت تبوك أمرت أمرتي تأويل تراويح تأسيس كتبتم مسترشدون مستكبرون. Endi ushbu darsdagi 3-chi nutq tovushi to undoshini o'rganamiz. To undoshi ta tovushi bilan mahrajda sherik. Go'yo uning yo'g'on shaklidir. Ya'ni ta undoshi bilan to undoshi bir joydan aytiladi, faqat to ta'ning go'yo yo'g'on shakli va jarangli shakli. Ya'ni to undoshi ta'dan 3-ta sifati bilan, 3-ta jihati bilan farqlanadi. Birinchisi, u ta undoshi singari jarangsiz emas, bu jarangli undosh. Jarangli bilan jarangsiz o'rtasidagi farqni oldinda 2-3 bor takrorlab aytdik. Shu bilan birga ta undoshi ta'dan farqli ravishda istilo va itboq sifatlariga ega. Demak, ta undoshning talaffuzida halqum biroz torayadi. Havo oqimi til orqasi yuqori tanglay tomon ko'tarilgani uchun og'izning yuqori qismidan tanglayga urilib keladi va itboq sifatiga ega bo'lgani uchun o'sha kelayotgan yo'g'onlashgan havo til bilan tanglay o'rtasida dimlanadi. Shu bois ta undoshi nihoyatda yo'g'on hosil bo'ladi. Uni sirg'altirib talaffuz etish, masalan, to, to shaklida, yoyinki lujlarni ishirib, to, to shaklida talaffuz qilish xato hisoblanadi. U aynan t undoshidan yasalish kerak va uning yo'g'on shakli, jarangli shakli sifatida talaffuz etilishi lozim. Shuningdek, to undoshning talaffuzida dimoq ochilib qolishi holatlari ham bo'ladi. Bunga ham e'tibor berish kerak. To, to shaklida bu dimoq bilan aytish, bu ham to undoshining talaffuzidagi xatolardan sanaladi. To undoshi qalqala undoshlardan ekanini ham unutmasligimiz kerak. Uning qalqalasi bu nihoyatda kuchli talaffuz etilgani uchun yana ham jarangliroq hosil bo'ladi. Endi to undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 26-mashq.
to ti tu ato ito uto nato tabe tibe tube فقط وطن طال طفل تطيب طور يطوف طالب طاهر ممطر مطلب طوق طريق مواطن مطالب مستوطنون وطنكم. Endi ushbu mashqni biroz tezroq suratda takrorlaymiz. To, ti, tu, ato, ito, uto, bato, tabe, tibe, tube, فقط وطن طال طفل تطيب طور يطوف طالب طاهر ممطر مطلب طوق طريق مواطن مطالب مستوطنون vatanukum. Yuqoridagi mashqlar asnosida ham ta bilan to undoshlari o'rtasidagi farqni yaxshi anglagan bo'lsangiz kerak. Shunday bo'lsa-da ushbu ikki undosh o'rtasidagi farqni alohida eslatib o'tmoqchimiz. To undoshi ta tovushidan uch sifati bilan farqlanadi. Birinchi, havo oqimining butkul bo'g'ilishi bilan, ya'ni unda ham sifati kuzatilmaydi. Bu hamsning ziddi bo'lib, odatda jahr, oshkora qilish deb ataladi. Ya'ni hams sifatiga emas, balki jahr sifatiga ega hisoblanadi to harfi. Ya'ni jarangli degan ma'noda ishlatiladi bu sifat. Ikkinchisi, istilosi bilan, ya'ni ta mustafil, to esa mustali undoshdir.
Üçüncüsü, itboq sıfatiga egaligi bilan. Ya'ni taundoshi ham istilo ham itboq sıfatiga ega, ta tavushda esa bu sıfatlar yo'q. İstilosi bo'lmagan undoshda itboq sıfatı bo'lmaydi. Endi navbatdagi topshiriqni e'tiboringizga havola qilamiz. 22-chi topshiriq. Dal, ta va to undoshlarining mahraj va talaffuzidagi o'ziga xos xususiyatlarini birma-bir aytib bering. Hams sifatini tushunganingizcha sharhlab bering. Quyidagi savollarga javob bering. Dal va to tovushlari qaysi undoshlar turkumidan? Sokin dal va to undoshiga taalluqli qanday qoida mavjud? Ta bilan to undoshining orasida qanday farqlar mavjud? Sokin ta qanday aytiladi? Hamsning ziddi odatda qanday nomlanadi va nimani anglatadi? To tovushi qaysi undoshlar guruhiga mansub? To undoshini to'g'ri talaffuz eta oldingizmi? Bu darsda sizga havola qilmoqchi bo'lgan so'zlarimiz mana shular edi. Alloh o'zi manfaatli qilsin. Bu darsdagi mashqlarni o'zi oson qilsin va ajrlarini, savoblarini ko'paytirib, samarasini mo'l qilib bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.